salom mening ismim tod kanalimga xush kelibsiz bilasizmi men teistlar bilan ya'ni dindorlar bilan suhbatlashganimda men ulardan ko'pincha ateistlarning hayotida maqsad ya'ni ma'no yo'q yoki yok qarangki hamma ateistlar axloqsiz degan davolarni eshitaman shaxsan men bu kabi da'volarni nafaqat kulgili balki haqoratli deb hisoblayman aynan shu sababli bugungi videoda men sizga bitta ateistning hayotining filosofiyasi ya'ni falsafasini ko'rsatishga qaror qildim va buni ustiga nima uchun mening fikrimcha ushbu ateistning hayoti aslida dindorning hayotidan har taraflama yaxshiroq ekanligini isbotlab beraman <laughs> ushbu videoda biz hayot to'g'risida gaplashamiz shuning uchun biz hayot o'zi nima ekanligini aniqlab olishimiz kerak ilmiy nuqtai nazardan hayot nima ekanligini mening ilmiy kanalimdan ya'ni shu joydan bilib olsangiz bo'ladi bu videoda esa biz hayotga falsafiy nuqtai nazardan qaraymiz falsafada hayot tug'ilishdan boshlanib o'lim bilan yakun topadigan faol va vaqtinchalik mavjudlikning shakli ateistlarning hayotida maqsad ya'ni ma'no yo'q degan da'voning o'zi ancha ahmoqona chunki ateizm bu hayot tarzi emas va din ham emas dindan farqli o'laroq ateizm hech narsaga majburlamaydi va hech narsani o'rgatmaydi ateizm bu shunchaki bitta pozitsiyaning nomi va dindorlardan farqli o'laroq ateistlarni mutlaqo umumlashtirib bo'lmaydi chunki hamma ateistlarning yagona pozitsiyasidan ya'ni xudoga ishonmasliklaridan boshqa umumiyliklari yo'q misol uchun bir ateistning hayotining ma'nosi shifokor bo'lib 150 mingta odamni davolash bo'lishi mumkin va boshqa ateist uchun hayotning ma'nosi har kuni odamlarni o'ldirish bo'lishi mumkin umid qilamanki tushundingiz ateistlarni umumlashtirish mumkin emasligi sababli ushbu videoda men sizlarga o'zimning ateistik hayotim falsafasini keltirib beraman va men bu taqqoslash adolatlik bo'lishi uchun o'zimni ideal musulmon bilan solishtiraman keling uning ismini abdushukur deb ataylik abdushukurning hayot falsafasi muhammad ya'ni islom ta'limotiga asoslangan mening hayotimning falsafasi epikur ya'ni epikurizm va konfutsiy ya'ni konfutsiylik ta'limotiga asoslangan shuning uchun maqsad lazzatda deganimizda ba'zi nodonlar norozilar va bizni tushunmaydigan odamlar o'ylaganidek biz zinokor va shahvoniylarning zavqlarini emas balki tanadagi og'riq va ruhiy bezovtalikdan ozodlikni istaymiz ya'ni epikurizm gedonistik falsafa bo'lib u hayotning mazmuni zavqlanishda ekanligini o'rgatadi va zavq nima degan savolga bu eng oliy yaxshilik deb javob beradi ey sargardon bir muddatga qolsangiz chunki bu yerda eng oliy yaxshilik zavqdir lekin gedonizmdan farqli o'laroq epikurizmda zavq og'riq va qo'rquvdan ozod bo'lish orqali erishiladi va shu joyda siz ha ana sen kofir faqat zavq uchun yashaysan deyishingiz mumkin nimayam deyman nuda sizchi siz mendan battarsizku abdushukur hayotining fundamental maqsadi bu uning hayotining oxirigacha ya'ni o'limigacha Allohning quli bo'lish va uning buyruqlariga ko'r ko'rona amal qilish orqali eng oliy zavq bilan mukofotlanish ya'ni jannatga tushish tushunmaganlar uchun yana bir bor qaytarib o'tay mening hayotdan maqsadim zavq olish to'g'ri abdushukurning hayotdan maqsadi eng oliy zavqni olish ya'ni jannatga tushish axloqiy tushunchalar ya'ni yaxshilik va yomonlik nima men yaxshilik va yomonlik tushunchalarini konfutsiylikdan olaman talaba zikon so'radi ustoz butun hayotni bitta so'z bilan yashasa bo'ladimi o'qituvchi javob berdi bu so'z jamiyatlik, o'zing uchun istamaganingni boshqalarga ham qilma yaxshilik bu inson o'zi uchun yaxshi deb hisoblaganidir o'zi uchun istamagani yomondir ya'ni men uchun yaxshilik va yomonlik tushunchasi mening o'zimdan kelib chiqadi abdushukur esa insonning o'zi axloqiy tushunchaga ega bo'la olmaydi axloqni unga xudo beradi deb ishonadi nega yomon ish o'g'irlik yomon ish ekanligini menga isbotlang isbotlay olmadingiz-ku axir agar isbotlasangiz keyin unda ish qilmang desangiz bo'ladi demak nima to'g'ri nima noto'g'ri buni aytish uchun sizga yaratuvchi <flavor sesleri> kerak xudo harom <Hamylues> <Hyungsy grassroots> qildimi <slangs> demak bu yomon ish halol qildimi demak bu yaxshi ish va inson xudoga qarshi e'tiroz bildira olmaydi misol uchun Alloh cho'chqa go'shtini harom qilib qo'ydi demak cho'chqa go'shti bu yomon narsa va buni yeb bo'lmaydi okay lekin xudo qullarga ega bo'lishni halol qilib qo'ydi demak qullarga ega bo'lish bu yaxshi ish va muhammadda ya'ni eng mukammal musulmonda ko'plab qullar bo'lgan yaxshi ish-ku, to'g'rimi yana bitta misol Alloh Allohga ishonmaganlarni o'ldirishni halol qilib qo'ydi demak allohga allohga ishonmaganlarni o'ldirish bu yaxshi ish va aynan shu sababli ba'zi bir musulmonlar xullas tushundingiz axloqiy nuqtai nazardan men abdushkurdan ancha yaxshiroqman hayotni ushlab turuvchi asos mening hayotimni ushlab turuvchi fundamental asos bu egoizm egoizm bu xulq atvor modeli bo'lib unda harakat qilish motivatsiyasi shaxsiy manfaatlar asosida yuzaga keladi men egoyistligim sababli hayotimni tugatishni xohlamayman aksincha uni uzaytirmoqchiman chunki men undan maksimal foyda olishni ya'ni zavq olishni xohlayman axir menda hayot faqat bitta axir men o'limdan keyingi hayotga ishonmayman abdushukurning hayotini esa ikkita fundamental asos ushlab turadi egoizm va qo'rquv abdushukur shunchalik egoistki u hayot o'lim bilan tugadi degan tushunchani qabul qila olmaydi axir qanday qilib qanday qilib mening hayotim o'lim bilan yakunlanadi yo'q men yo'qolib ketmayman buning bo'lishi mumkin emas bunday fikir har qanday musulmonga tanish bo'lsa kerak to'g'rimi ikkinchi asos qo'rquv deganda de bu o'limdan xudoning jazosidan do'zaxga tushishdan qo'rqish degani de. va shu payt siz senchi tod sen o'limdan qo'rqmaysanmi deb e'tiroz bildirishingiz mumkin va bu aslida juda yaxshi savol men yuqorida aytib o'tganimdek mening hayotimning ma'nosi bu dard va qo'rquvdan xalos bo'lish orqali zavq olish men o'zimning falsafam tufayli Min, tabi, men tabiiy o'lim qo'rquvidan ozodman yovuzliklarning eng dahshatlisi o'limning menga hech qanday aloqasi yo'q men borligimda o'lim yo'q o'lim borligida men yo'q barcha hissiyot va ong o'lim bilan yakunlanadi shuning uchun o'limda na zavq na og'riq bor o'limga bo'lgan qo'rquv o'limda hissiyot va ong bor degan ishonchdan kelib chiqadi filosofiyada ateistik fazilatlar soni to'rtta bo'lsada mening asosiy fazilatlarim bu muhokama va matonat muhokama bu kelajakdagi va o'tmishdagi harakatlar to'g'risida mulohaza yuritish matonat bu og'riq yoki qiyinchilik vaqtidagi jasoratlik bu fazilatlar hammada o'zgacha bo'ladi mening hayotimda esa bu fazilatlar mening epikurizmimdan kelib chiqib utilitarizm tamoyillariga asoslangan utilitarizm bu etikadagi yo'nalish bo'lib unga ko'ra xatti harakatlar va fikrlarning axloqiy qiymati uning foydaligi bilan belgilanadi qisqa qilib aytganda utilitarizm ko'pincha maqsad vositalarni oqlaydi degan tushunchani namoyish etadi keling bitta misol keltiray bir kishida ikkita hayvon sut beruvchi mol va it bor ushbu hayvonlardan bittasidan voz kechish kerak va shu joyda utilitaristning tanlovi faqat o'sha hayvonlarning unga bo'lgan foydasidan kelib chiqadi agar u molni foydaliroq deb o'ylab itdan voz kechsa bu utilitar harakat bo'ladi Falsafada diniy fazilatlar soni 3 ta bo'lsa-da, musulmon Abdushkurning asosiy fazilatlari bu imon va umid bo'ladi Imon bu diniy davolarga ishonch umid esa berilgan davolarning sodir bo'lishini kutish va orzu qilish mana sizga mening hayotimning falsafasi ushbu falsafaga asoslanib quyidagi xulosalarga kelsa bo'ladi xudolardan qo'rqmang o'lim haqida qayg'urmang yaxshilik osonlik bilan erishiladi yomonlik osonlikcha toqat qilinadi o'zingizga xohlaganingiz bu yaxshi o'zingizga xohlamaganingiz bu yomon endi aytingchi siz nima deb o'ylaysiz kim ko'proq egoist jannatga kirish uchun ollohning quli bo'lib aytgan gapiga ko'r ko'rona <laughs> quloq solib unga sig'inib yashaydigan abdushukurmi yoki <laughs> hayotning <laughs> qisqa ekanligini tushunadigan shuning uchun u o'z haqida o'ylaydigan va bu qisqa hayotdan maksimal darajada foydalanishni xohlaydigan todmi kim axloqiyroq allohsiz o'zini axloqsiz ekanligiga ishongan abdushukurmi yoki o'zining axloqiy tamoyillariga ega bo'lgan tod kim ko'proq oqilona hayotga ega hayotga xudodan boshqa mantiqiy javob topa olmaganligi tufayli davo qilingan mingdan ortiq xudolardan biriga sig'inayotgan abdushukurmi yoki hayotga xudodan boshqa mantiqiy javob topgan va o'sha javob turi yagonaligi tufayli unga ishongan todmi shunday qilib keyingi safar siz ateistni ko'rganingizda uni egoist yoki axloqsiz deyishdan oldin yaxshilab o'ylab ko'ring okay tinch bo'ling videoning ushbu qismi garena sfera taxallusi ostidagi tomoshabinga e bag'ishlanadi sizga hayotimdan bir misol keltiraman va o'zimni falsafam bo'yicha nima qilganligimni aytib beraman hayotimning bir qismida menda rak bo'lgan va hayotimning maqsadlaridan biri og'riqdan xalos bo'lish ekanligi tufayli o'sha paytda mening hayotdagi maqsadim o'sha rakdan davolanish bo'lgan shu tufayli shu maqsadga erishish uchun men nimalar qilish kerakligini tushunish vaqtida men yuqorida aytilgan ikkita fazilatlarimni ya'ni muhokama va madonatga tayandim keyin o'zimning axloqiy tushuncham orqali qilishim kerak bo'lgan ishlar yomon yoki yaxshi ekanligini aniqladim shundan so'ng utilitarizm tamoyillaridan foydalanib bu ishlar arziydiganmi yoki arzimaydigan ekanligini aniqladim qilgan ishlarim aynan nima ekanligini aytmayman ammo men bu ishlar bunga arziydi deb qaror qildim va qildim shuni ta'kidlash joizki o'sha vaqt davomida men xudo haqida umuman o'ylamaganman va ko'rib turganingizdek men maqsadimga erishdim ya'ni rakdan davolandim va endi aynan shu paytda men hayotimning boshqa maqsadlari ustida ishlayapman va shu tarzda ya'ni shu tamoyillarga ko'ra men hayotimdagi maqsaddan maqsadga umrimning oxirigacha xudo to'g'risida o'ylamasdan yashashni davom ettiraman va sizga ham shuni tavsiya qilaman tinch bo'ling ushbu videoni tomosha qilganingiz uchun tashakkur agar mening videoyim sizga yoqqan bo'lsa mana bu videolar bilan tanishib chiqishingizni tavsiya qilaman youtube algoritmi ta'kidlashicha sizga mana bu video ham hoynihoy yoqadi tanishib chiqing kanalga obuna bo'ling chunki bu kanalda kelajakda chuqur filosofiyadan boshlab bachkina vloglargacha bo'lgan turli mavzularda videolar bo'ladi ya'ni siz albatta siz uchun qiziqarli bo'lgan videoni bir kun kelib topasiz tinch bo'ling